Zolim. Yoz kunlaridan birida bolalar anhor bo'yida o'ynashardi. Ularning orasida Jafar degan bola ham bor edi. Bolalar uni zolim deb atashardi, chunki u jonivorlarga ozor berar edi. Jafar bu yerda ham yangi, yanada ta'sirli o'yin o'ynashni xohlab qoldi. Ammo u taklif qilgan bunday o'yinni bolalar yoqtirishmadi. Jafar o'ziga o'xshab fikrlaydigan 2-3 ta do'stini bir burchakka tortib ulgurdi. Ularga hamma narsani aytganidan so'ng, ular uning fikriga qo'shilib, bolalarga qiziq o'yin topishganini aytishdi. Boshqa bolalar ham bu yangi o'yinni bilishga qiziqib qolishdi. Shunda Jafar va uning do'stlari yaqinda shaharga ko'chib kelgan Ali degan bolaga makkorlik bilan yaqinlasha boshlashdi. Ali umuman suzishni bilmasdi. Ular tashlanib, Alining qo'lidan ushlab, uni anhorga tashlab yuborishdi. Qattiq qo'rqib ketgan Ali suzish uchun qo'llarini 1-2 marta suvga urib ko'rdi, ammo uddalay olmadi. Ali ko'tarilib tushib suvga cho'ka boshladi. Har gal yordam so'rab baqirganida Jafar va do'stlari uning ustidan mazah qilib kulishardi. Bolalarning ichidan Ismoil degan bir bola tez-tez kiyimlarini yecha boshladi. Jasur bola bo'lgani uchun Jafarga qarshi tura oldi va Alini qutqarish uchun suvga sakradi. 1-2 daqiqa o'tar o'tmas uni anhor qirg'og'iga olib chiqdi. Qolgan bolalar Ismoildan minnatdor bo'lishdi. O'sha yerdan o'tib ketayotgan bir kishi bo'lgan voqeani ko'rib turgandi. Bu chiroyli va ochiq yuzli kishi Ismoilning boshini silab turib, shunday dedi: "Ey bolaginam, Alloh sendan rozi bo'lsin. Sen Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarida kelgan buyruqlariga amal qilding. U zot shunday deb marhamat qilganlar: Musulmon musulmonning birodari, unga zulm ham qilmaydi, falokatda qolganida uni tashlab ham qo'ymaydi." Buxoriy rivoyat qilgan.